Assalomu alaykum, aka. Qancha deyapsiz biyani? 110 ming. 110 000 so'm. Qora bayroq o'xshaydi. Qayoqniki bu? Qadamjoy. Qadamjoy. Narxicha, oq tog'isidan bir. Oldi qancha? Oldi 110 000. Bo'ldi, aka. Har xil bo'ldi. Qanchaga bo'lsa 100ga beradi ekansizda. Yaxshi. Telefon nomerini nima qilamiz, aka? Qoltirib olamiz, a? Aytingchi. Ha, qoltirib aytganmiz, aka. 110 000 so'm deyapti. Assalomu alaykum, qalaysizlar, omansizlarmi? Bugun 14 noyabr 2021 yil. Do'stlar, sizlarga No'xatdagi жылқы жана биелерди тартып көрсөтүп берели. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Көрүп билип туруңуздар. Өтө турган место жок. Канча? Биелер канчада атасыз, ака? Айтып коюң сен азына. 85 000 сомдон экен. Аке, 85 000 сом дейт. Достор, тайлардын да бааларын билеличи. Канчадан деп бир келечекте будущий боло турган тайларды өзү бени канча деп атасыз? Бени 120 000 сом. 120 000 сом экен. Канча дедиңиз бу биелерди? 70 000 сом. 70 000 сом болот экен. Тойлар канчада атасыз, ака? Тойларды. Тойлар канчада? 50dan kam oldi. 50 000 so'mdan. Sen ham internetga baylanib qolasiz. 50 000 so'mdan ekan. Bu toyni qanchada otasiz, aka? 25 kam bor. 25 000 so'm bor ekan. Qora bayra? Qora bayra. Өзү негизи ушулардан чыгат, а, улак ат, Siz qanchada otasiz, aka, toyda? 35 000 so'm. 35 000 so'm. Do'stu kanal. Aka, qanchada otasiz, aka? 35 000 so'mdan otadi ekan buni. 35 000 so'mdan. Assalomu alaykum. Qanchada otasizlar bu? 30dan kam bor. 30dan kam bor ekan. Qora bayroq o'xshaydi bular, a? Qora bayroq. Aka. 30 000 so'mdan. 30 000 so'mdan ekan. Siz qanchada otasiz? 20 000 so'm. Aka. Qora toy ekan, chiroyli toy ekan. Ekan. Siz qanchada otasiz toyda? Qanchada otdi uni? 20 000 so'm. 15 ming so'radi. 15 000dan so'radingiz? Bermay tata. Bermay tata. Yaxshi bo'lib tur bu. Sen qanchada otasan? Qancha? 20. 20 000 deydi. Aka, telefon olib qoltiramiz, yomon chiroyli ot ekan. Toy ekan degan. Ha? Qoltirib qo'yasizmi? Jo'qish toy ekanda qarang, qop-qora. Qancha ekan buni ola? Qanchada otasiz buni? 30 kam bor. 30 kam bor. 30 000 kam bor ekan. Qanchada otasiz bularni? 40dan kam bor. 40 000 so'mdan. Jo'xsotdim mollari. Jo'xsotdim bor. Qorabayir. Qorabayir. Toza. Toza qora. Telefonni nima qilamiz? Qoldiramiz aka? 77 ming. 77 ming. 77 00 95. 77 00 95 nomerga chalingizlar. O'zgondan kelgan. O'zgonduk nimalar ekan, toylar ekan. Sherigi bor ekan bunaqa. Qoshqosi bor ekanda bu toylarning. Orqasidan ham tortib qo'y jonboshdan. Bo'ldi, mana aka, tortamiz. Tortib ko'rsatamiz. Mana. Ne tuvi kerak? Tuvi? Tuvilar ko'p aka. Siz qanchada otasiz? 45. 45 ming so'm mana aka. Ya bu qancha deyapti-a? Yo'q. Ya bu qancha dedingiz? Ha? 50 dan 100 ming kam bor. 100 mingdan. Bu parodasi qanday edi aka bularning? Bu parodasi haliginday. Eshakning bir turida. Ha, eshakning bir turida aka. Bo'ldimi? Poni deb qo'yadi. Poni deb qo'yadi. Keyinchi ponilar bir suratga olib qo'yincha. Qancha 40 dan bo'lsa berasiz? Beramiz. Beramiz. Qayoqdiki shunda? No'xatdiki? No'xatdiki, mana ponilar. Bobol bu yoqda. Bobol. Qancha berib qo'ydingiz aka? Siz bo'lsa aytib. Yo'q, biz bo'lak. Assalomu alaykum. Ya toylar qancha dedingiz? 50 mingdan. 50 ming so'mdan. Qanday parodasi? O'zimizni qora bor. Qanday 1,5 yashar bo'lib qolgan o'xshaydi bular, ha? 1 yoshdanmi? 1 yoshdan. 1 yoshdan. Bu qaysi kanal? Do'stuvi kanal aka. Endi telefon nomerini qoldirib olasiz unda? Telefoningizni berasiz biza. Berasiz. 57. 57 mi? 65 39 99. 65 39 99 nomerga chalingizlar. Orqasidan da bir tortib berayin sizlarga. Mana. Cho'xishlar. Ya toyni qancha dedingiz? 50 so'm. 50 ming so'm. Bob bo'ldi aka? 40 ming. 40 ming bo'libdi aka. Ne? Bobol aka qaysi bobol? Beri. Bir jo'l 200 dan beri jamoat 120 deyapti. 120 ming so'm. Qorabayir. Siz qop-qora qoraxonni qancha dedingiz? 100 deyapti so'rab. 100 ming so'm. Qorabayir, Rossiya. Rossiya. 100 ming so'm. Bu Rossiyalar qancha otasiz? Rossiyavi? Qancha? 100 ming so'mdan mana. 100 ming so'm ekan. 100 ming so'm. Sen qancha otasan? Sen de 100 ming. Bu mingimi shunda? Minge 2,5 yashar. Ha, 2,5 yashar va. Bob oldimi? Oldi. Qancha berib qo'yishdi? 70 ming berdi. Ha, anaga 70 ming so'm berdi. Aka do'stlar, biz sizlarga toylarimda balon ko'rsatib berdik qo'ldan kelishincha. Sizlar bizning kanaldan olsay ko'rib turingizlar videolarda. Do'stlik kanali.